Azad Nazar, men Sarvar Usmon. Bugungi suhbatdoshim siyosatshunos Kamoliddin Rabbimov. Assalomu alaykum. Vaalaykum assalom. Kamoliddin, sizni suhbatga tortish juda qiyin bo'lib ketdi keyingi paytlarda. Mahalliy nashrlardan oshmayapsiz, prezident ishtirokida o'tkaziladigan yig'ilishlardan oshmayapsiz, chet el safarlaridan bo'shamay qoldingiz. Fransiya safaringiz yaxshi o'tdimi? Rahmat. Rahmat, hammasi yaxshi o'tdi. Sovuq qotiryaptimi Toshkentda? Chindan ham anomal mı? Ya anomal diye o'xshash mı sovuq? Men keyingi yillarda bunday sovuq ko'rmaganman. Endi men Fransiyaning g'arbiy qismida yashadim oldingi yillari, o'tgan yillar davomida va shuning uchun 2-3 yilda bir marta qor yog'ardi xolos. Ya'ni okeanga yaqin yashaganligim uchun, o'sha Atlantika okeani va Lamanş bo'g'oziga yaqinroq yashaganligim uchun qor ko'rmas edik. Ya'ni o'sha katta bir okeanning iqlimi ta'sir qilar edi. Mana bolalikdagi qorni esladim, kechagi qorni ko'rganda o'sha bolalikda tizzamizgacha qor yog'ardi va mana kecha o'tgan kungi yoqqan qorlar haqiqatda bir qalin qor, ya'ni agar mashinada yuradigan bo'lsa, yo'llarda juda ham ko'p avariya, qor juda ham qalin. Mana bugun quyosh chiqqan bo'lsa-da qor ergani yo'q. Haqiqatda sovuq, bu minus 10 dan pastroqda sovuq. Bugun shu qor mavzusini, sovuq mavzusini menimcha dasturimiz davomida juda ko'p bu mavzuga qaytamiz. Prezident ishtirokida o'tkaziladigan yig'ilishlardan bo'shamay qoldingiz dedim va bu gapni aytar ekanman 20-dekabrda prezident Mirziyoyev Oliy Majlis va O'zbekiston xalqiga murojaatnomasini o'qib eshittirgan zalda bo'lganingizni nazarda tutdim. Bugun sizga bermoqchi bo'lganim birinchi savolga o'tishdan oldin prezidentning o'sha kungi nutqidan bir parcha eshitamiz. Kundan kunga iqtisodiyotimizda yangi yo'nalish va sohalar yaratilmoqda. Bu borada xususiy tashabbuslarni yanada kengaytirish, ularga yangi istiqbollarni ochish maqsadida endi qo'l boshqaruvdan shu vaqtgacha biz qo'l boshqaruvida edik. Boshqa ilojimiz yo'q edi. Aniq natijaga ishlaydigan yangi tizimli boshqaruvga o'tish vaqt soati keldi. Kechagidek bugun endi ishlamaymiz. Qo'l boshqaruvi haqida gapirganida prezident nimani nazarda tutganini ko'pchilik tushungan bo'lsa kerak albatta. Prezident bu gapni aytganidan 20 kun o'tdi va u kishining aytgan gapiga tarmoqlarda yorqin illustratsiya paydo bo'ldi. Samarqand viloyat hokimi kecha butun viloyatdagi korxona tashkilot muassasalar rahbarlarini ertalabdan majlisga yig'ib olib bunday dedi. Ilgari qor ko'rilardi, trotuarlar supurilardi. Hech kim chiqmagan. Shaharda hamma suvchivas qotib qolgan. Avtoyo'l o'lgan. Trassalar ham ishlamayapti hech joyda. Sen nima o'tiribsan bu yerda? Bor ko'chani qura. Men kechki soat 10 dan keyin obyez qilaman. Kamoliddin, birinchi savolim ritorik. Vaziyat og'ir, lekin viloyat hokimi shu og'irlikni bartaraf etadigan xizmatlar rahbarlarini barcha tumanlardagi katta kichik rahbarlarni nima uchun majlisga yig'ib oldi? Majlisda o'tirish o'rniga o'zining ishini qilsa bo'lmaydimi ular? Borib qorini tozalasa bo'lmaydimi? Endi qarangda, shu partiyani oldida bitta rahbarni haydab yubordi ham bor qoringni tozala deb. Ha, u rahbarga zarilmidi majlisga kelib. U ertalab qarasa qor yog'ib qo'yibdi. Ha, bugun ko'cha tozalashim kerak ekan, qor tozalashim kerak ekan deb ishga borish o'rniga majlisga kelib o'tirdi. Bu ritorik savolida endi ikkinchi parchani ko'ramiz. Agarda yo'lda qor ko'rsam, qor eriydi, yo'lga chiqadi. Kechqurun muz bo'ladi, yana mashina avariya bo'ladi. Uvatdagi, bardurni tagidagi hamma qorni obochinaga chiqarib tashlaysan. Shaharda ham biron joyda trotuarda, yo'lda suv oqadigan qor qolmas kerak. Bardurni tagida hammasi turalib, gazonga tashlanish kerak. Kamoliddin, nihoyat mana endi savol. Ko'rganimiz epizodda qo'l boshqaruvi alomatlari bormi, yo'qmi? Yo, bu aslida to'laqonli qo'l boshqaruvi, chunki tizimli o'z-o'zidan ishlaydigan bir tizim yaratilishi uchun ma'lum bir muddat kerak va mana prezident o'sha parlamentga va xalqqa murojaatda meni yoqtirgan eng muhim gap markazlashuv nihoyatda kuchli degan bir gapni aytdi. Biz markazlashuvni imkon qadar qochishimiz kerak va bundan qutulishimiz kerak degan fikr ham aytildi.
viloyat darajasida mana bu yaqqol misol bu markazlashuv nihoyatda kuchli. Masalan, aytaylik, rivojlangan davlatlarda, huquqiy davlatlarda, bu Yaponiya bo'ladimi, Janubiy Koreya bo'ladimi, Yevropa, Amerika bo'ladimi, qor yog'dimi, qor yog'ishdan bir hafta oldin o'sha yo'ldagi demak, yo'l bo'yicha mutaxassis har bitta demakki tashkilotning, hududning o'zini yo'llari mavjud. Masalan, men ko'rganman Fransiyada shaharga kirishdan 150 mana shaharning belgisi bo'ladi, yozilgan. Masalan, aytaylik, Sable degan shahar yozilgan bo'lsa, shu belgiga kirishdan 150 metr oldin shaharning vakolati boshlanadi, mas'uliyati boshlanadi. Va 150 metrgacha u boshqa bir hududniki. Mana shu yerdan boshlab qorning kuralishi, yo'llarga tuzlar sepilishi yoki boshqa bir narsalarning sepilishi qishda avtomatik ravishda o'sha ob-havoga qarab boshqa ishlar yig'ishtirib qo'yilib, mana shu xavfsizlik ta'minlanadi. O'zbekistonda hali bo'lsak yetib borganimiz yo'q. Va Samarqand viloyat hokimi aytayotgan narsa bu to'laqonli qo'l boshqaruvi. Chunki agar shu ishni hokim aytmasa, mana Toshkentda ko'ryapmiz-ku. Mana Toshkentda qarang, Yunusobod, Turkiston metrosidan boshlab ichkariga kiraversangiz yo'llar tozalangan. Metrodan shunday burilasiz, qalin qor joyida turibdi. Muz juda ham qalin. Kecha kechqurun qorlar ko'rildi. Nima, Kamoliddin? Aytmoqchisizki, o'sha hokimlar aytmasa qilmaydi demoqchimisiz? Afsuski, hokimlar aytsa ham qilinmayapti. Ochiqini aytish kerak. Aytsa ham qilinmaydi. Bir viloyatdan ikkinchi viloyat jiddiy farq qiladi. Bilmadim, men bu sohada tadqiqot o'tkazib ko'rmaganman. Lekin o'tgan safar ham qor yog'di. Mana yana qor yog'di yoki yozda ham xuddi shunday anomal holat bo'ladi yoki mana shunday servislarda, xizmatlarda yoki odam yetishmaydi yoki umuman tartib intizom mavjud emas. Mana kecha bir post yozdim. Bir tanishimni kutib olgani aeroportga chiqqanida. Yaponiyadanmi? Aeroportga chiqqani u postingizni ko'rdim. Alohida so'ramoqchiman, o'sha post bilan bog'liq aeroportda vaziyat, aeroportdagi vaziyatni ham ko'ramiz. Hozir bir keyingi savolni berib olay sizga. Demak, qarang, viloyat hokimini kap-katta kishilarga, korxona, tashkilot, muassasalar boshliqlariga ko'chalarni qordan tozalash to'g'risida bergan ko'rsatmalari menga ertalab ishga ketyotib 13 yashar o'g'liga ish tayinlayotgan otani eslatdi-da. Nega davlat mashinasi soatda ishlamaydi? Nima uchun yarim qarich, qarang-da, nima uchun yarim qarich o'rniga bir qarich qalin ikkita qor yog'ib qo'ysa, viloyat rahbari butun viloyatdagi rahbarlarni yig'ib majlis qilish kerak. Hokim aytmasa, ular aroq ichib yotib olarmidi? Mana endi savol. Yo'q. Bu, qarang, bu institutsional muammomi? Ya'ni boshqaruvni tashkil qilish bilan bog'liq muammomi yoki kadrlar sifati muammosimi? Aslida ikkalasi ham. Bu institutsional fundamental muammo, chunki birinchi ma'muriyat davrida jamoatchilik nazorati haqida gap-so'z bo'lishi mumkin emas edi. Hokimiyatlar bo'linishi haqida gap-so'z bo'lishi mumkin emas edi. Jamoatchilik fikrini inobatga olish to'g'risida gap-so'z bo'lishi mumkin emas edi. Hokimiyatning jamiyat ustidan monopoliyasi 100% darajada saqlanish kerak edi. 95%ga ham tushib mumkin emas edi. Mana shunday holatda, demak, hokimiyatni nazorat qilish imkonsiz edi. O'sha paytda ham to'klar uchardi, o'sha paytda ham boshqa muammolar bo'lardi, lekin jamiyat hattoki ijtimoiy tarmoqlarda ham buni bildirishga qo'rqardi. Bo'lardi, chetdagilar bildirardi. Bo'lardi, juda ham kamdan-kam holatlarda ijtimoiy tarmoqlarda anonim, demak, abonentlar orqali insonlar muammolarini bildirar edi. Endi qarang, mana shunday holatlarda birinchidan hokimiyatlar o'sha viloyat hokimlari saylansa, tuman hokimlari saylansa, ikkinchidan o'sha muammolarga proporsional ravishda kadrlar, demak, tayinlash bir tomondan, ikkinchidan yetarlicha kadrlar olish imkoniyati paydo bo'lsa, o'sha mexanizm shakllanadi. Men hozir mana hokimiyatni optimallashtirish ketyapti, bu yaxshi narsadir. Lekin mana shu tizim shakllanishiga, tezda shakllanishiga men ishonmayman. Buning uchun o'ylaymanki juda ko'p. Yo'q, buning uchun qarangda, o'sha hokimlar, hurmat qilamiz hamma hokimlarni. O'sha amalga munosib ekanligi uchun qo'yilgandir. Lekin aytayotgan gaplari
külgünü kıstatadı. Karayın da bana hazır yana bir parça görsetemem. Kol başkarı odan başkasını bilmediğin hakim mi? O şey hazır mı görsetadı yanın parçası zavkımı coşturdu. İştemiz. Hamma bilib olsun. Tizim işlash kerak. Tizim. Tizimimiz ishlamasa bo'lmaydi. Ruchno upravleniyadan tizimli boshqaruvga o'tadigan vaqt soat keldi dedi davlatimiz rahbari. Tizimli boshqaruv bo'lish kerak. Har bitta tashkilot o'zi uchun javob berish kerak. Vachach! Devorardim yo yoshlarga o'xshab, lekin mumkin emas. Boshlovchi sifatida men odob doirasidan chiqib ketgan bo'laman. Shuning uchun o'sha so'zni ishlatganim yo'q hozir. Samarkand viloyat hokimi prezidentning aytganini so'zma-so'z qaytardi. Mana qiyoslang. Qo'l boshqaruvdan shu vaqtgacha biz qo'l boshqaruvda edik. Boshqa ilojimiz yo'q edi. Aniq natijaga ishlaydigan yangi tizimli boshqaruvga o'tish vaqt soati keldi. Hozir beradigan savolimga siz boyaroq javob berishni boshladingiz, lekin konkret beray o'sha savolni. Prezident va hokim aytayotgan tizim qatta biroq olib kelib berish kerakmi uni, ixtiro qilish kerakmi yo import qilish kerakmi? Yo, bu narsa dunyoda bu tizim shakllari bo'lgan, uni qabul qilish kerak. Lekin uni ma'lum bir qismini qabul qilib, boshqa qismini qabul qilinmasa, u baribir ishlamaydi. Mana prezidentning o'zi ham ko'p marta aytdiki, demak, tuman hokimlari, umuman hokimlar saylanish kerak degan. Saylov instituti bu nihoyatda muhim institut. Faqatgina bitta odamni kuchlardan bittasini tanlab olish emas. Saylov jarayonida ijtimoiy kelishuv ketadi. Eng kuchli kadrlar saylanadi. Masalan, Eshmat bilan Toshmat saylovsiz ulardan bittasi tayinlansa va 6 oy 1 yillik saylovdan keyin tayinlansa, ular o'rtasida sifat jihatdan juda ham katta farq bo'ladi. Nima uchun? Chunki saylov jarayonida jamiyat o'zining muammolarini bildiradi. Va nomzodlar o'sha muammolar borasida o'ylanadi, yechim izlaydi. Va o'rtada kuchli raqobat paydo bo'ladi. Ya'ni ijtimoiy tafakkur ham o'zgaradi va rahbar demak shaxsning tafakkuri ham o'zgaradi va tizim shakllari boshlaydi. Va bu tizim jo'rtaga emas, haqqoniy tizim shakllari boshlaydi. Endi aytayotgan masala, hokim nima uchun odamlarni yig'ib olyapti? Chunki har bitta siyosiy tizimda zo'riqish vektorlarni shakllantiruvchi institutlar bo'ladi. O'zbekistonda bu fuqarolik jamiyati, vatandoshlik jamiyati emas, parlament emas, partiyalar emas. Hokimiyatga nisbatan hokimiyatning yuqori instansiyasi xolos. Mana bu O'zbekistonning fundamental muammosi. Ya'niki agar hokimiyat indamasa yuqori instansiya hammasi yaxshilik ko'rinaveradi. Ya'ni juda ko'p muammolar bor, jamiyat o'sha muammolarga o'rganib ham qolgan. Lekin vaqt keladi, o'sha muammolar yig'ilib bir katta bir massiv paydo bo'ladi. Norozilik anatomiyasi paydo bo'ladi. Va undan keyin o'sha muammo bilinganda u ko'pincha kechab bo'ladi-da. Yo'q, muammo paydo bo'ladi deyapsiz-ku, lekin mana boyadan beri biz ko'rganimiz o'sha Samarqand viloyat hokimi o'tkazgan majlis videosini ijtimoiy tarmoqlardan oldim men albatta. O'sha yerda tomoshabinlar, kuzatuvchilar ha, mana hokim bo'lsa shunday bo'lsa-da degan kommentariylar ko'pda, bilyapsizmi? Shu to'g'ri jamiyat shunday boshqaruvni to'g'ri deb bilyapti. Endi bilasizmi, jamiyat ham tirik organizm. Biz aytishimiz kerak, qattiq avtoritarizm davrida yashadik, qattiq avtoritarizmning jamiyati shunga yarasha bo'ladi. Masalan, qancha jurnalistlar bor, qancha masalan nimalar bor, mutafakkirlar bor, ular doimiy jamiyatning tanqidi ostida. Kechagi postimga ham qancha tanqidlar tushdi. Chunki odamlar diktatura tafakkuridan hali hamma ham chiqqani yo'q asl. Buni ham inobatga olish kerak. Siz bilan Samarqand viloyat hokimi aytayotgan tizimni izlayapmiz, lekin yana bitta xabar bor. Keling, o'sha xabarni aytib bera qolay. Prezident matbuot kotibi Sherzod Asadovning kecha o'z Telegram kanalida xabar qilishicha 10 yanvar kuni prezident bir selektor yig'ilishi o'tkazgan, ana o'sha yig'ilishda asosiy masalaga o'tishdan avval davlat rahbari O'zbekistonga kirib kelgan sovuq havo ta'sirini betalafot o'tkazish choralariga to'xtalib o'tgan. Barcha darajadagi hokimlarga tegishli idora va tashkilotlar bilan birgalikda yo'llarni tozalash ishlarini tashkil etish, transport vositalarining xavfsiz harakatini ta'minlash topshirildi. Hokimlar majlisdan bo'shaganlaridan keyin tushlik pishligini qilib olgach, o'z nazorati ostidagi muassasalarga borib, binolardagi harorat rejimini tekshiryapti. Masalan, mana bu suratdagiday.
Suratning ost qismiga isitish tizimi batareyasi uning quvuriga ulanmaganiga e'tibor bering. Suratni Kompromat UZ Telegram kanali e'lon qildi. Men studiyaga kirishimdan oldin Kamoliddin mana shu hokim borgan Shovot tumani hokimi borgan 10-chi maktab direktorini izohi, video izohi chiqdi va u kishi hokimni shanini himoya qilaman deb o'sha videoda chiqqan maktab direktori Shovot tumani hokimi shanini himoya qilaman deb boshqa bir aybni ochib qo'ydi va o'sha maktab direktorini aytishicha maktabni isitish qozoni ishdan chiqqan va shuning uchun o'sha isitish tizimi muzlab qolmasin, yorilib ketmasin uchun o'sha tizimdan suvni oqizishgan ekan. Lekin hokim bunga e'tibor bermagan yoki bu suratni e'lon qilayotganlar e'tibor berishmagan va natijada hokim mana shunday kulgiga qoldi. Bitta aybni yashiraman deb kattaroq aybni ochib qo'yishdi. Demak, Shovot tumanidagi 10-chi maktabda qachon o'qish boshlanishi noma'lum. Mana bu esa prezidentdan tortib katta kichik hokimlar butun nomenklaturani issiq sovuq zallarga yig'ib olib, og'izlarida qor kurayotgan paytda Toshkentning temir yo'l vokzali oldida olingan suratlar. Islom Karimov nomidagi Toshkent xalqaro aeroportidagi 10-chi yanvardagi ahvolni bir ko'ramiz. Endi bitmoqdan maymunlarning kafosini qo'lini yumasdan yeb olding. Yumasanmi? Qo'lini ushlab. Ha, bola, qo'l o'zimizniki. Qo'l o'zimizniki. Qo'l qo'l emas. Bu epizodni bloger Nasim Xolovning kanalidan oldik. Kamoliddin, gapni ohista-ohista mana siz boya boshlaganingiz gap aeroportdagi ahvolga oid kuzatishlaringiz aks etgan postingizga burdim. Muhim mavzuni ko'targansiz o'sha postingizda. Keling, boshqa mavzuga o'tish oldidan o'sha postingiz mazmunini shu yerda ham aytaylik. Zora O'zbekistonning eng katta darvozasi biroz tartibga kelib qolsa. Endi qarangda, O'zbekiston bu kichik va primitiv davlat sifatida qaramasligimiz kerakda. Masalan, men juda ham ko'p davlatlarda bo'lganman. Biror bir davlatda -10 gradusda, -20 gradusda yoki +50 gradusda aholini tashqarida kutishga majbur qilmaydi. Biror bir davlatni ko'rmaganman shunday. Avtoritar davlatlar qancha, totalitar davlatlar qancha, lekin mana shunday insonni taqdirlashni ko'rmaganman. Masalan, kecha bir tanishim keldi, umradan bir yaqinlarini kutib olyapti ekan, vodiydan kimdir yoshlar kelgan, o'sha o'zini yaqinlarini kutib olishga 3 soatdan beri turibdi, qaltirab qolgan, gapira olmaydi. Odamlar qaltiryapti, jag'i-jag'iga tegmayapti-da bu. Ya'ni bu juda ham oddiy masala yechilish kerak bo'lgan narsa. Ya'ni bu juda ham katta fundamental bir siyosiy masala emas. Elementar insoniy yondashuv bo'lishi kerak shu yerda, lekin yillar davomida shunday bo'layotgan. Hokimiyat almashganiga 6 yil bo'lyapti. O'sha odamlarni tashqarida kuttirish, endi qarang, bitta darvozada hamma chiqyapti, mana o'sha Koreyadanmi, Xitoydanmi kimdir o'sha yo'lovchilar, turistlar kelgan, aravachaga yuklarni ortib olgan chemodanlarni. 5 minutda 3 ta 4tasini yuklar tushib ketdi, chunki yer muzlab yotibdi. Xuddi shu ular chiqayotgan yo'ldan darvoza, bitta darvozadan bu yoqdan taksistlar kiryapti. Unisini to'xtatib, bu yoqdan kirgizyapti. Ya'ni juda ham kulgili narsa aslida. Haqorat, O'zbekistonning obro'yini tutadigan narsada bu. Juda ham jiddiy, chunki haligi inson boshga tushgandan keyin ko'z ko'radi deydi. Chet ellar bunday holatni ko'rmagan, uni ishonaman, men buni bilaman. Masalan, Turkiyada hozir yangi aeroport qurildi. Dahshat, u nimasidan, darvozasidan Munusiga borguncha 1.5 km yurdik. Shu qadar katta. Endi u yoqdan uchib kelgan odam O'zbekistonni xalqaro aeroporti bor yo'q bitta zal. Uni ham nima avtobusda odamlarni olib keladi. Samolyotga tushgandan keyin samolyot o'sha nima o'sha aeroportga ulanmaydi. Xalqaro aeroportlarda samolyotning eshigini yuqori bir nima bilan ulashadi. Shu odamlar birdan zalga kirib keladi. Yo'q, Toshkentda yagona men ko'rgan nimaki aeroportki odamlar pastda avtobusga tushadi. Issiqmi, sovuqmi farqi yo'q. Avtobusga chiqardi, avtobusdan aylanib keladi, ana undan keyin avtobusdan chiqadi, ana undan keyin tekshiruvlar boshlanadi. Yo, eng qizig'i Kamoliddin, siz aytayotgan narsani, siz aytayotgan holatni, hodisani dunyoda misli yo'q, bu hodisani hamma biladi.
Her bir Özbekistanlık biladi. Baş vazir biladi. Prezident biladi. Transport vaziri biladi. Hamma biladi. Yok yok, Oktam aka, rahbariyat bilishiga ishonmayman. Qanday rahbariyat bilganini bilmaydi. Qo'ying endi bu Karimov davrida joriy etilgan rejim bu. O'sha paytda hozirgi prezident bosh vazir edi. Oktam aka, qarang. Xo'p, agar rahbariyat bilganida shuncha muammolar hal bo'ldi-da, bunga bir og'iz aytilsa, O'zbekiston mana turizm deyapmiz, investitsiya deyapmiz, investorlarni alohida kutib olinmaydi, Oktam aka. Investorlar ham o'zbekistonliklar, chet elliklarga o'xshab, xuddi shu tashqaridan managa chiqishingiz bilan 100 ta taksi odamni shuni o'rab olib, hammasi taksida olib boramiz deydi. VIP mehmonlar o'sha yerdan chiqadimi? VIP mehmonlar. VIP mehmonlar boshqa yerdan chiqishi mumkin, lekin investor odam VIP sifatida kutib olinmaydi ko'pincha. Ha, investorni Kamoliddin, aeroport Toshkent aeroportidagi rejimni o'zgartirmasa bo'lmaydi. Va shuni aytmoqchi bo'ldingiz, kechagi postingizda. Keling, boshqa mavzuga o'taylik. Juda katta haqoratsizlik bor va O'zbekiston o'zining reputatsiyasini o'ylaydigan bo'lsa, buni uzoqqa qoldirish kerak emas, Bu Ozod Nazar siyosatshunos Kamoliddin Rabbimov bilan gaplashyapmiz. Boshqa mavzu bo'lib mutlaqo chetdagi mavzu emas. Boyadan beri gaplashayotganimiz mavzuni bir qanoti bu. Hozir bir video ko'ramiz. Paxtachilik bo'yicha 729 gektar o'zboshimchalik bilan talon-taroj qilingan. 50 ming gektar viloyatda yerda yo'q qoldi. 50 ming gektar. Bu qisqa videoni Facebook'dan Ravshan Mahmudov ismli Facebook xonning sahifasidan oldim. Aytilishicha, videoda gapirayotgan kishi Surxondaryo viloyat hokimi vazifasini bajaruvchi Ulug'bek Qosimov. Gap, tushunishimcha, yaqinda ishdan olingan sobiq hokim To'ra Bobolov haqida ketyapti. Kamoliddin, sizdan hozir o'smoqchilab qarang-a, Bobolov shunaqa odam bo'lgan ekan-a, prezident qayoqqa qaragan deb so'ramoqchi emasman. Meni qiziqtirgani boshqa narsa. Nima uchun informatsiya yo'q bu haqda? Agar videodagi yangi hokim Qosimov bo'lsa va u aytayotgan jinoyatlar rost bo'lsa, nega bu haqda rasmiy informatsiya yo'q? Yoki nega rasmiy inkori yo'q? Men viloyat hokimligi saytiga ham kirib ko'rdim. Informatsiya yo'q. Kuni kecha sobiq bosh prokuror Rashid Qodirovning ozodlikka chiqqani to'g'risida norasmiy xabarlar tarqaldi. Rasmiy tasdig'i yo'q bu xabarning ham, inkori ham yo'q. Xo'sh, eshiklar yopiladi. Keyingi bekat kechagi kunmi? Yo'q, men o'ylamayman O'zbekiston qattiq avtoritarizmga qaytadi deb. Yo'q. Buning signallari ham yo'q va prezidentni mana oxirgi parlamentga va xalqqa murojaatida ham bu juda kuchli urg'ulandi va O'zbekiston rahbariyatini ham xalqini ham manfaatiga to'g'ri kelmaydi o'sha qattiq avtoritarizmga qaytish. Lekin siyosiy elitada, siyosiy tizimda o'ta kuchli o'sha eski zihniyat saqlanib turibdi. Ya'ni axborot olishda, uni qayta ishlashda va tarqatishda bir tomondan inersiya bor, ikkinchi tomondan o'sha eski tafakkur turibdiki, birinchi rahbariyat nima deb o'ylarkan, oliy rahbariyat nima deb o'ylarkan, balkim ular boshqacha o'ylashi mumkindir, bu narsani tarqatsak degan yondashuv. Ya'ni hamma tomondan o'sha judayam suyak-suyakkacha singib borgan ehtiyotkorlik borda, bu ehtiyotkorlik O'zbekistonning taraqqiyotiga judayam katta zarar keltirishi mumkin. Ya'ni men doim aytaman, demokratiyalarda, bu Fransiya bo'ladimi yoki Germaniya bo'ladimi, Amerika bo'ladimi yoki Shimoliy Koreya, Janubiy nima deydi? O'sha Koreya yoki Yaponiya bo'ladimi? Bularning hammasida demokratiyada ijroiya hokimiyatga kuchli ekspertlar yig'iladi va ular jamiyatga maksimal erkinlik beradi va jamiyatning o'sha erkinlik orqali qilgan har qanday bosimiga o'sha kuchli ma'muriyatlar javob bera oladi. Chunki undan kuchli komanda bo'lmaydi odatda. Va shu narsani ertami kechmi qilish kerak. Endi axborot erkinligi O'zbekistonda bugun shakllanib boryapti. Lekin aynan o'sha byurokratiya masalasida rahbarlar, ya'ni viloyat hokimlari va boshqa bir mutasaddilar borasida axborot tarqatishda haddan tashqari baribir erkinlik nima deydi, ehtiyotkorlik saqlanib turibdi-da. Endi bilmadim, balkim o'sha axborot bo'yicha mutasaddilarda mana biz ketyapmiz, bu narsani sun'iy tezlashtirish kerak emas degan bir pozitsiya bo'lishi mumkin.
Menimcha o'sha bu o'sha oliy rahbariyatni, mamlakat rahbariyatini siyosatida o'zgarish ro'y bergani alomati emasmi? Men ko'rsatuvlarga tayyorlanarkanman, ayniqsa 20-dekabrdan bu yog'iga juda ko'p o'sha prezidentni murojaatnomasiga qaytib-qaytib eshitishimga to'g'ri kelyapti, rasmiy matnini o'qishimga to'g'ri kelyapti va so'z erkinligi mavzuida biron narsa deganiga ko'zim tushmadi-da ana o'sha murojaatnomada. Qarang, men o'sha zalda edim, haqiqatda so'z erkinligi alohida urg'ulangani yo'q, lekin erkinlik bu kompleks tushuncha. Huquqiy davlat bu kompleks tushuncha va islohotlar bu kompleks tushuncha. Chunki uni erkinliklarni ma'lum bir qismini olib qo'yib, boshqa erkinlikni berib bo'lmaydi. Va erkinlikni ko'pgina faylasuflar aytadiki, demokratiyaning asosida asosan ikkita erkinlik turadi. Birinchisi so'z va tafakkur erkinligi, ikkinchisi haqqoniy saylovlar. Agar mana shu ikkita institut bo'ladigan bo'lsa, bosqichma-bosqich o'sha sud mustaqilligi ham shakllanadi va boshqa bir siyosiy va fuqaroviy erkinliklar ham mustahkamlanadi deydi. Endi O'zbekiston hokimiyati so'z erkinligidan voz kechish harakat qilayotgani yo'q, chunki men masalan bu yerdagi jurnalistlar, inson huquqlari faollar bilan muttasil uchrashib, fikr almashib boraman. Qarang, Ukraina urushi boshlanganida, Ukraina Rossiya urushi boshlanganida O'zbekistondagi ichkaridagi ommaviy axborot vositalariga bosim kuchli edi. Davlat tomonidan yashirincha bosim bor edi. Lekin keyingi 3 oy, 4 oydan mutlaq bosim mavjud emas. Ya'ni juda ham ko'plab masalalarda o'sha davlat doim signal berib turardi. Ehtiyot bo'linglar, shu mavzuga teginmanglar, unday qilmanglar, bunday qilmanglar degan. Keyingi oylarda bu narsa mavjud emas, rostdan. Ha, demak Rashid Qodirovni, To'ra Bobolovni mavzulari ular bilan bo'layotgan yangiliklar demak, jurnalistlarga qiziqmas ekanda. Endi bilasizmi, jurnalistlar Yo, qarang, qaysi jurnalist nimani ko'tarmoqchi bo'lsa, hozir men Rost 24 manora yoki boshqalar bormi, ular bilan aloqadaman. Ya'ni agar birortasiga birorta bosim bo'lsa, men uni baribir ertam kechmi hamma biladi. Toshkentdagi o'sha vaziyatni kuzatib boruvchi qatlam juda ham torasi. 50 ta 100 ta odam chiqmasa kerak, bilmadim men. Ha, mayli. Ya'ni o'sha mustaqil. Endi shuning uchun hali jurnalistlarimiz o'zi u qadar mustaqil emas, ongida, zehniyatida. Uni ham aytish kerak. Shukunni yonib turgan yana bitta masalasi qishki ta'til masalasi. Avvaliga maktabgacha va maktab ta'limi vazirligi, o'sha xalq ta'limi vazirligi hozir shunday atalyapti 10 kundan beri. Qishki ta'til sovuq munosabati bilan 17 yanvargacha uzaytirilishini e'lon qilgan edi. O'zbekistonga anomal sovuq ob-havo kirib kelishi munosabati bilan barcha bo'g'indagi ta'lim muassasalarida qishki ta'til muddati 17 yanvarga qadar uzaytirildi. O'quv mashg'ulotlari 18 yanvar, chorshanba kunidan boshlanadi. Bu davlatga qarashli Milliy axborot agentligi O'zaning 5 yanvardagi xabari edi. Kecha bu qarordan qaytilgani ma'lum bo'ldi. Andijon va Xorazm viloyatlaridagi ta'lim muassasalarida 11 yanvardan o'quv jarayonlari boshlanishi ma'lum qilindi. Samarqanddagi muassasalarning esa sharoiti o'rganilayotgani haqida aytildi. Kamoliddin, tutruq so'zini ishlatsam qo'pollik qilgan bo'lsam kerak. Ishlatmadim bu so'zni. Lekin tushunmadim nima bo'layotganini. Yo'q joydan xaos paydo bo'lganini tushunmadim. Siz tushundingizmi biror narsani? Endi qarang, bunaqa holatlar rivojlangan davlatlarda ham bo'lib turadi, chunki O'zbekistonning iqlim nuqtai nazaridan bitta bir mintaqa ikkinchi mintaqadan farq qiladi. Aytaylik Surxondaryo bilan Qashqadaryo subtropikka yaqinroq. Aytaylik Vodiy va Toshkent bilan Samarqandning iqlimi ham har doim 1-2 gradus farq qiladi. Balkim viloyatlarga shunday signal berilganki, qayerda? Chunki mana kanikulni uzaytirish yozgi kanikulni qisqarishiga sababchi bo'ladi, meni tushunishim bo'yicha. Chunki bu yerda meni bolalarim maktabga boradi. Maktabga bormagan kunlarni hozir mana kecha tushlikdan keyin qo'yib yuborishdi ularni ham. Dushanba kuni bolalarim maktabga bordi, chunki xususiy maktab. Endi mana shu maktab bo'lmagan kunlarni shanba kuniga o'quv bilan to'ldirish haqida gap ketyapti. Ya'ni shanba kuni o'qimasa-da, endi ular o'qishga chiqadi. Ertalabdan soat kechki aytaylik 4:30-5 gacha. Balkim viloyatlarga shunday signal berilganki, agar sizlarda bu qadar sovuq bo'lmasa, O'zbekiston bir tomondan unitar davlat, ya'ni har bir chiqarilayotgan qaror barcha hududlarda o'z birdek kuchga ega bo'lishi kerak.
Lekin aynı paytda iqlim nuqtai nazardan birinchi mintaqa bir mintaqa ikkinchi mintaqadan farq qilganligi uchun ham mana shunda yondashuv bo'layotgan bo'lishi mumkin. Lekin meni tushunishimcha yana bu narsadan voz kechildi. Ya'ni o'qish boshlanadi deyilgandan keyin uni o'sha ta'lim vaziri qaytadan yo'q o'qish bo'lmaydi, karikul davom etadi degan bir fikr aytdi. Kamoliddin, aybimni tan olib qo'yishim kerak. Men masalan O'zA axborot agentligini, mo'tabar axborot agentligini xabariga ishonaman, 100% ishonaman va o'sha O'zAning xabari aniq tiniq edi. Shuning uchun men vazirni buyrug'ini o'z ko'zim bilan ko'rib, varaqlab, satırma satır o'qib ko'rganim yo'q va bu meni aybim. O'qiganlar aytayaptiki, o'sha yerda imkon bergan viloyatlarga, viloyatlar boshqarmalari o'zlari hal qilishi mumkin degan bir imkoniyat berilgan deyilyapti. Agar shu rost bo'ladigan bo'lsa, unda xo'p tushunish mumkin. Lekin bu siz aytganingizdek, bu unitar davlat bo'lgandan keyin bunaqa ota o'yin qilishni nima kerak bor va ana o'sha ota o'yindan o'qituvchilarga ham yetarli aniq tiniq informatsiya berilmaganidan ba'zi maktablarda mana 11-yanvar kuni, 11-yanvar kuni siz bilan gaplashib turibmiz. Mana bunday holat kuzatildi. O'qituvchilar o'zlari videolarini qo'yishyapti. Hozir bitta video ko'ramiz. Assalomu alaykum, hurmatli ota-onalar, yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? Sovuq kunlarda qarorimiz chiqdi 18-inchi deb, keyin o'zgartirib qo'yishdi 11-ga. Biz ham kichkina odammiz, buyruqni bajaruvchilarmiz. O'shaning uchun bizga nima deyishgan bo'lsa, shu narsani bajaramiz. Mana soat 8 dan 7 minut o'tibdi. Sinfimizda bolalar to'la 100% kelibdi mana. Rahmat hammalarga. 10 yil o'qidi. Shu 10 yillik bilimim yetadi sizlarga. Xudo xolasa, bu yog'iga ozgina qolgan. Ozginada o'qib nima qiladi deysizlar-da? To'g'ri qilasizlar. O'qigan bilan odam bo'larmidi yo olim bo'larmidi? 2023 yilning 11-yanvari O'zbekistondagi maktablardan biridagi ahvol. Kamoliddin, keling endi boshqa mavzuga o'taylik. Navbatdagi savolim kadrlar siyosatiga oid. O'zbekiston prezidenti farmoyishi bilan Vladimir Norov 2021 yilning yozida ochilgan Markaziy Osiyo xalqaro instituti direktori etib tayinlangani to'g'risida kecha 10-yanvarda xabar qilindi. Ortda qolgan yil oxirida hukumat tarkibini o'zgartirish jarayonida Norov egallab turgan lavozimi Tashqi ishlar vazirligidan ozod qilingan edi. Tajribali, og'ir vaznli diplomat Vladimir Norovning o'rniga diplomatiyada tajribasi oz, vazni ham yengilroq Baxtiyor Saidov tayinlandi. Saidov Xalq ta'limi vazirligini boshqarib kelayotgandi. Kamoliddin, savol. Tashqi ishlar vazirining almashtirilishi mamlakat tashqi siyosatida prioritetlar o'zgarayotganidan darak bo'lib beradimi o'zi odatda? Masalan, kasbi iqtisodchilik bo'lgan Baxtiyor Saidov hammasi bo'lib 3 yil atrofida diplomatik xizmatda bo'lgan. O'zbekistonning Xitoy, Mo'g'uliston va Filippindagi elchisi bo'lib ishlagan. Shundan kelib chiqib, O'zbekiston uchun bundan buyon Janubiy Osiyo yo'nalishi prioritet bo'ladi deyish mumkinmi? Yoki bu yerda boshqa sabablar bormi? Norovning ketishida. Bilasizmi, menda ham xuddi shunday gumon bor. Ya'ni O'zbekiston o'zining tashqi siyosatida demakki Xitoy Xalq Respublikasiga jiddiyroq yoki oldingidan ko'ra ko'proq e'tibor beradi degan signalni qabul, ya'ni ilg'ash mumkin deb o'ylayman. Chunki odatda diplomatiyada, siyosatda kimdir birov o'sha davlatda elchi bo'lgan bo'lsa va u qaytib kelganidan keyin o'sha davlatda elchi bo'lgan shaxs yuqoriroq lavozimga tayinlansa, demak o'sha davlatga e'tibor sifatida o'sha poytaxt qabul qiladi. Endi Saidov aynan Xitoyda elchi bo'ldi va tashqi ishlar vaziri etib tayinlanganidan keyin vazifasini bajaruvchi sifatida tayinlanganidan keyin u bir nechta elchilarni qabul qildi. Ular bilan uchrashdi. Shu elchilardan birinchilardan bir bo'lib Xitoyning O'zbekistondagi elchisi bir opa bor.
o'sha elchini qabul qildi va ular o'rtasida ikki taraflama munosabatlarni rivojlantirish to'g'risida fikr almashildi. Endi Vladimir Norov o'sha birinchi marta elchi tashqi ishlar vaziri bo'lib tayinlanganda 2010 yilda ishdan olingandi. O'sha 2010 yilgi O'sh Jalolobod voqealaridan ko'p o'tmasdan adashmasam 2-3 oydan keyin ishdan olingan edi. Lekin o davrdagi o'sha Norov to'g'risidagi mendagi ma'lumotlar juda ham ijobiy. Chunki o'sha O'sh va Jalolobod voqealarida boshida bo'layotgan voqea boshlanganda O'zbekistonda Shanghay hamkorlik tashkilotining sammiti bo'layotgan. Va Karimov aytadiki, bu mutlaq Qirg'izistonning ichki ishi va biz hech bir zahoti bu ishga aralashmaymiz, munosabat bildirmaymiz deyiladi. Va shu zahoti yo'q u yerdagi eskalatsiya, ya'ni o'sha qirg'in barot sifat jihatdan yuqori bir darajaga ko'tariladi. 2 kun o'tib O'zbekiston oxiri bayonot beradi va bu bayonotning qabul qilinishida Vladimir Norovning o'rni katta degan ma'lumotlar bor menda. Ya'ni o'shanda mendagi ma'lumotlarga ko'ra uni tasdiqlay olmayman, aytishim kerak. Vladimir Norov Karimovning oldiga kirib, biz O'zbekiston sifatida qattiq bayonot bermasak mintaqaviy obro'yimizni bor ham yo'qoladi deb aytgan. Va shundan keyin O'zbekiston qattiq bayonot qilgan. Endi hozirgi holatda mana Ukraina Rossiya urushi fonida O'zbekiston Birlashgan Millatlar Tashkilotining bosh assambleyasida bir necha marta ovoz berdi. 2-3 marta neytral qoldi, bir marta demak yoki bir yoki ikki marta Rossiyaga moyil bo'lgan ovoz berdi. Ya'ni Birlashgan Millatlar Tashkilotining inson huquqlari oliy kengashidan Rossiya chiqarib yuborilmasin degan ovoz berdi O'zbekiston. Ya'ni Rossiya uchun yashil ovoz berdi. Mana bu ma'lumot u yer tasdiqlanmagan, lekin mendagi ma'lumot bo'yicha Vladimir Norov hozir Rossiya bilan to'qnashadigan davr emas. Yaxshisi shu munosabatlarni ijobiyroq saqlashga harakat qilishimiz kerak degan va Tashqi ishlar vazirligi va prezident administratsiyasi o'rtasida ma'lum bir o'sha dunyoqarash yumshoq tilda aytganda yumshoqroq bir formada to'qnashuv yuz bergan. Dunyoqarashlar to'qnashuvi. Ha, dunyoqarashlar to'qnashuvi. Administratsiya aytganki, biz shu paytgacha neytral bo'ldik, bundan keyin ham neytral qolishimiz kerak edi deyilgan. Lekin Tashqi ishlar vazirligi ovoz berishda yashil knopkani bosgan. Ya'ni O'zbekistonning BMTdagi vakili orqali Rossiya bilan to'qnashmaslik liniyasi oldinga surilgan. Endi Saidovning qo'yilishi albatta bu Xitoyga ijobiy signal. Ay, rahmat, rahmat. Tushunmagan ko'p narsani tushuntirdingiz. Kamoliddin, rahmat. Ozod nazarda bugun siyosatshunos Kamoliddin Rabbimov bilan suhbatlashdik. Suhbatni men Sarvar Usmon olib bordim. Ko'rishguncha.